Qarasam, seni bolaligingda kaltaklashmagan ekan-da. Kaltaklashmaganmi? Iltimos, unga tegma. Ha, kaltaklashmagan. Chunki meni dunyodagi eng yaxshi dadam bor edi. Bu yoqqa kel. Iltimos, iltimos, unday qilma, tegma unga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Shunchaki gaplashib qo'yaman, shunchaki gaplashaman. O'tinaman, yo'q, kerak emas. Shunchaki gaplashaman. Yana bir marta otang haqida og'iz ochib ko'rchi. Qizi ham, otasi ham manmanlagan cho'chqalar. Dadam haqida bunday gapirishga jur'at qilmang. Men bilan boshqa hech qachon bunday gaplasha ko'rma. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman, tushundingmi? Uni qo'yvor. Unga qaytib teginganingni ko'rmay. Tushundingmi, Maraz? Hoziroq kechirim so'ra. Bo'lmasa boshingni yoraman. Dima.